Obuna Bolalar, bo'lganlarga bu kanalga kiring. Yosh youtuber. Yosh youtuber. Do'stlar, video. Qarang, u videolar bir-biridan zo'r. Juda ham zo'r. Yosh youtuber. Artefaktning birinchi kanali bo'lgan. Bu tezroq layk bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib, videolarga layklar to'ndirib tashlanglar. Bo'ldi. Sizlardan shuni kutamiz. Kutib qolamiz. 39 ta video bilan 476 ta obunachi. Tezroq obuna bo'ling bu kanalga, yosh chiziqcha youtuber deb Artefakt kanaliga obuna bo'ling. Hammaga ishonma, obuna bo'lsin. Man haqirmanglar. Bu oddiy o'ynaydi. Kanalga anaqa haqiqiysida o'ynab turadi. Shuning uchun bolalar, kanalga obuna bosib, layk qilib, kommentariy bomba tashlanglar. Bo'ldi.